Akalar, navbatdagi mijozlarimiz kirib keldi. O'zimizni usta akalar. Usta akalarga chegirmalar bormikan aka, yo'qmikan? Xursand bo'ladiganlar, Qoratepalik akalarga tavsiya qilasizlarmi? Tavsiya qilamiz, kelinglar. Xudo xohlasa, nechta olindi aka hozir? Hozir 80. 81 ta olinyapti. Narxlari, qalinliklari hammasi yoqdimi aka? Qalinlari qalin ekan, 5 li ekan. Kimdir mana shu narsani axlat deyapti aka, rosa asabim buzildi to'g'risi. Bu axlat emas, buyum bu aka. Buyum, ishlatsa bo'ladi. Ishlatsa bo'ladi. Xohlasangiz axlati bor, xohlasangiz tozasi bor. Pulingiz yetadigan bo'lsa, 170 mingdan tunuka bor. Kerak emas shunaqasi. Bosib beramiz akalar. Eng premium качество dagi черепица lar bor, aksessuarlari bor. Hammasi o'zimizda akalar. Bemalol kelaverasizlar. Manzilimiz Asakada, Farg'ona vodiysi bo'ylab доставка larimiz bor. Объем iga qarab kelishilgan holda kattaroq объем da bo'ladigan bo'lsa, доставка larni ichida ham qilib beraveraman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.